السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح معود علیہ السلام کا باعث خلقان ہر برحمدی وزن روحانی اخلاقی علمی و اعتقادی جہدن یخشلہ شچن احد خلاد بو داوردہ اللہ تعالی بزگا امتی شکل دا بر نعمت عطایت گن او ارقال جماعت دستور لار جلسہ لار و خطاب لار نمائش اتلاد امتی اور قال خلقارا بایت گا یز منگلب احمدی لار اشتراک اتشاد شوننگ اچون حرب احمدی او تغم احمدی ما یا اوز بایت قلب احمدی بولگان ما من بایت احدن بلمی ماندب ایتا علمائی ده دیمک بس باید قلب انہیں تفصیلات لارنے بلش و باید عہدنے خود عالدم اس کا خواہش کا احتیاج بار اگر بس فقط باید شرط لاردہ بیان قلنگن اخلاق لارنے یخشلش شرطنے خود عالدم اس کا خواہ سک بزنگ اخلاقی معیار لارمس جمعیت داگے معاملہ لارمس مالیاوی مناسبت لارمس و کھندلک آل دے بیر دے معاملہ لارمس روزگار اش لار و آئلاوی مناسبت لارمس دا اوزگا چا بروزگارش و یکسک لک پیدا بولا دے براک بزنگ اکثریت مس حضرت مسیح معود علیہ السلام بزد خورش نیستگن معیار لاردن حال آنچه ازاق دا بو حق دا اوزاد علیہ السلام باید شرط لارد قیسه نرسلار گا اعتبار مسن قرطگن بولسلار اولادن بازی لار خویه دا گیچه در یالغان گاپر مسلک ظلم خل مسلک خیانت دن سقلانش نفسانی حس تویغو لار گا ینگل مسلک عموماً باشقه دنیا گا و خصوصاً مسلمان لار گا اوز نفسانی جوشکنلیگی تو فایل تل خل و باشقه یول لار بلان آزار یتکز مسلک دینی تکبرلک قل مسلک
xoksarlik, ixtiyor qilish, ochiq yuzlilik bilan hayot kechirish, umuman insoniyatga foyda yetkazishga harakat qilish. Agar biz bu narsalarga e'tibor bersak, men aytib o'tganimdek, o'z axloqiy me'yorlarimizni yuksaltira olamiz. O'zimizda oliy axloqlarni shakllantira olamiz. Biz faqat axloqiy me'yorlarga erishmay, ularning cho'qqisiga yeta olamiz. Biroq agar biz o'zimizni tekshirib chiqsak, bizda ham tashvishlanarli darajadagi bir son ahd qilishga qaramay, bu shartlarga amal qilmaydi. Biz zotan o'z haq huquqimizni qurban qilish yoki o'zimizni qiynaydigan vaziyatdan o'tmagunimizcha oliy axloqlarni dadil ko'rsatish lozim. Kimki shunday qilmasa, u katta zulm qiladi deb nara tortamiz. Biroq biz o'zimiz to'g'ridan to'g'ri ziyon ko'rayotganimizda ko'pchiligimiz bu axloqlarni unutib yuborishadi. Ular kerak bo'lganda o'z gapini shunday buzib taqdim etishadiki, unda haqqoniylik aks etmaydi. Aksincha u yolg'onga yaqinlashib ketadi. Shuningdek, o'zlarining haqlarini olish uchun ba'zida zulm ham qilishadi. Ba'zi kishilar xiyonatga yo'l qo'yishadi. O'zlarini xiyonatdan saqlash uchun yolg'on guvohliklar taqdim etishadi. Qo'ldan bo'lmasa ham, ko'pchiligi o'z maqsadlarini ro'yobga chiqarish uchun tildan boshqalarga azor yetkazishadi. Xoksorlikni ko'rsatish o'rniga manmanlik ustunlik qiladi. Ba'zida ozma, ko'pma takabburlik ham namoyish etiladi. Men o'zim kuzatganman. Darul qazoga tegishli ba'zi masalalar menga keladi. Bu masalalarda yolg'on va haqni isbotlash o'rniga, haqqini olish o'rniga hayratlanarli darajada qaysirlik va o'jarlik namoyon etiladi. Tijorat ishlarida rostgo'ylikka asoslanish o'rniga manfaatlar olishga ko'proq e'tibor qaratiladi. Yana ustaga ustak ikkala tomon yollagan advokatlar o'z mahoratini hamda ustunligini isbotlash uchun gaplarni noto'g'ri shaklda bayon etishadi. Bu ham darhaqiqat yolg'on. Advokatlar sababli oldi berdi munosabatlar bo'lsin, er va xotin o'rtasidagi nizolar bo'lsin yoki boshqa turdagi masalalar bo'lsin, cho'zilib ketadi. Demak, ahmadiy advokatlar hamda ikkala tomon ham bayat ahdini va Alloh taolaning qo'rquvini o'z manfaatlaridan ustunroq qo'ysinlar. Haqiqat shuki, janjallar joiz yoki nojoiz, to'g'ri yoki noto'g'ri, shikva shikoyatlar hamda shubhalar foyda bo'lganda boshlanadi. Shunday vaziyatda bir mo'min kishining ishi shuki, u nizolarni cho'zish va o'z qaysirligida turib olish o'rniga Alloh taolaning roziligi uchun o'zida xoksorlikni foyda qilib, o'z muammolarini jamoat tizimiga yoki darul qazoga olib kelsinlar.
asosiy maqsad shu bo'lsinki, biz o'zaro aka ukamiz, biz tushunmovchilikni, joiz yo nojoiz shikoyatlarni uzoqlashtirib, o'zaro mehr muhabbat bilan hayot kechirishimiz kerak. Biroq agar haq beradigan kishi yoki haq oladigan kishi ikkalasi o'jar tabiatga ega bo'lsalar, unda xoh jamoat tizimi, xoh darul qazo bo'lsin, xoh davlat sudi bo'lsin, bular qanchalik insof bilan qaror chiqarsalar ham ish hech qachon yakunini topmaydi. Bir suddan keyin ikkinchi sudga ishni qayta ko'rib chiqish uchun ariza beriladi. Agar ish darul qazoda ko'rib chiqilsa va 5 kishilik qo'mita qaror chiqarsa ham haqni to'laydigan kishi ba'zida haqqini bermay egallab oladi. Darul qazo qaroriga bo'ysunmaydi. Yo menga bizga zulm qilindi, bu muammoni sizlar ko'ringlar deb xat yozib yuborishadi. Bu shikva shikoyatlar hech tugamaydi. Men aytib o'tganimdek, darhaqiqat buning barchasi manmanlik va qaysirlik natijasidir. Demak, agar biz nizolarni go'zal uslubda bartaraf etishimiz kerak bo'lsa, unda qaysirliklarni tark etish lozim. Aksincha, ba'zida agar kishi haqli bo'lsa ham, haqni olishda ikkinchi tomonga yengillik ham berishi kerak bo'ladi. Ba'zida o'z haqqini kechib yuborishiga ham to'g'ri keladi. Shu haqda Alloh taolo bizga Qur'oni Karimda quyidagicha ta'lim beradi. Va in kanazu usratin fa naziratun ila maysara va an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya'ni agar biror bir qarzdor nochor ahvolda bo'lsa, unga ahvoli yaxshilanguncha muhlat berish lozim. Va sizlar agar xayru ehson qilsangizlar, bu o'zlaringiz uchun yaxshiroqdir. Agar bilsangizlar, ma'lumingiz bo'lsin, siz ham shunday vaziyatga tushib qolishingiz ehtimoli bor. Bir tomondan Alloh taolo ko'p ishlarimizda bizga yengillik beradi. Barcha kuch-quvvatlar egasi bo'lmish Alloh taolo agarda ishlarimiz uchun bizni so'roqqa tuta boshlasa, unda biz uchun hech najot yo'li qolmaydi. Demak, biz bir-birimiz uchun o'zaro munosabatlarda yengillik va qulaylik yaratib berishimiz zarur. Bu usuliy ko'rsatma bo'lib, kundalik munosabatlarda ham, tijorat ishlarida ham, qarz oldi ber desa ham buni esda tutish kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham mu'minlarga takror shunday deb marhamat qilganlar: sizlar dunyoda rahm hamda muloyimlik bilan muomala qilinglar, osmonda Alloh taolo ham sizlarga rahm qiladi. Aks holda esda tutishimiz kerakki, bir kuni biz ham hisob kitob qilinamiz. Agar Alloh taolo faqat haq yuzasidan qaror chiqarsa, unda qutulishimiz qiyin. Demak, Alloh taolaning rahmi va mag'firatini jalb etish uchun biz bu dunyoda o'zaro ishlarimizda bir-birimiz bilan muloyimlik va rahm bilan muomala qilishimiz kerak. Faqat o'z haqqini ko'zlab qattiq qo'llik qilmaslik va so'roqqa tutmaslik lozim.
Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ham qarz berguvchilarga qarzdorlar bilan yumshoq muomala qilishda ajr bashoratini berganlar. Rivoyatga ko'ra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qarz bergan kishi vaqt o'tgach qarzdorga muhlat bersa, u muhlat bergan har bir kun u uchun sadaqa sanaladi deb marhamat qilganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yana bir joyda shunday deb marhamat qilganlar: sadaqa ehson sizlarning balolaringiz va qiyinchiliklaringizni bartaraf etadi. Demak, naqadar go'zal tijoratdir. O'z birodariga imkoniyat berish ajrga ham sazovor qiladi. Ko'pgina balo va qiyinchiliklardan ham saqlaydi. Qisqasi, Alloh taolo kichkinagina yaxshilikni ham ajrsiz qoldirmaydi. Agar biz Qur'oni Karimning ushbu oltin ko'rsatmasini esda tutib, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning farmonlarini ko'z oldimizga qo'ysak, unda farovon jamiyat yuzaga keladi. Notinchlik hech tarqalmaydi, nizolar hech cho'zilmaydi. Qaror chiqaruvchi idoralarning vaqti ham zoya ketmaydi. Ular nizolarni hal qilish o'rniga boshqa taraqqiyot ishlarini rejalashtira oladilar. Darul qazo aslida ana shu maqsad uchun barpo etilgan. Agar ikkala tomon qarorlarni qabul qilishda yumshoq munosabatda bo'lsalar, uning vaqti ham behuda ketmaydi. Ba'zida ayrim muammolar cho'zilgani sabab boshqa ishlarga salbiy ta'sir o'tadi. Aks holda esa boshqa ishlar ham salbiy ta'sirdan saqlanadi. Darul qazoga kelgan ikkala tomon sudlarga borganda yoki advokat yollaganda xarajat qilishga to'g'ri keladi. Undan ham ular saqlanadi. Ba'zi kishilar shu darajada o'jarlik qilishadiki, o'zlariga ziyon yetkazishga to'g'ri kelsa ham yetkazishadi. Ammo qaror bizning haqqimizga chiqarilsin deb qayergacha borish kerak bo'lsa borishadi. Men aytib o'tganimdek, ba'zi tomonlar sizlar bu ishni qarab chiqinglar deb menga ham xat yozishadi. Demak, agar manmanlik va o'jarlik bo'lmasa, mening vaqtim ham mazkur behuda ishlar sabab zoya ketishdan saqlanadi. Men ba'zida bu ishlarni ko'rib chiqib, ikkala tomonga javob qaytaraman. Agar javob berar guruhning xohishiga muvofiq bo'lmasa, ular biz haqmiz deb o'z qaysirligini qila birishadi. Qaror bizning haqimizga chiqarilsin va ikkinchi tomonga yengillik ham bermaymiz deb qaysirlik qilishadi. Mening ochiq aydin yozishimga qaramay, ba'zi kishilar nihoyatda o'jarlik bilan 3-4 oy biz o'z ishimiz to'g'risida xat yozgan edik, biz haqmiz, qaror qayta ko'rib chiqilib bizga haqimiz berilsin deb xat yozib yuborishadi. Men darul qazo chiqargan qarorlar 100% to'g'ri bo'ladi deb aytmayman. Ammo 80-85% albatta to'g'ri bo'ladi. Taqdim etilgan isbot va hujjatlarga asosan ular to'g'ri bo'ladi. Agar noto'g'ri bo'lsa ham, unda qaror chiqargan kishilarning niyatlariga shubha qilib bo'lmaydi. Bu kishilar yaxshi niyat bilan qaror chiqarishadi. Demak, agar bir guruhning o'y fikricha u haq bo'lib, biroq qaror
onga karşı çıkarılsa, onda ham darul kaza ya da kaziga tuhumat kılmaslık lazım. Bazı kişiler tuhumat kılışga adızlanıp kalışadı. Ular isbatga karab karar çıkarışadı. Agar birer güruhunun oy fikretçe karar kandaydır şubhale bolsa, men onun arizasıga binaen bazı da ularının papkalarını aldırıp korup çıkaman. Biroq men aytib o'tganimdek, qarorlarning ko'pi haq bo'ladi. Faqat yomon gumonlar sababli qalblarda shak shubhalar paydo qilinadi. Demak, yomon gumondan saqlanish kerak. Yomon gumon yana boshqa yomonlikka yetaklaydi. Xoh darul qazoga kelgan muammolar to'g'ridan to'g'ri oldi berdi ishlariga tegishli bo'lsin, tijoriy bo'lsin, oilaviy bo'lsin, har bir ishda bilvosita yoki bevosita moliyaviy oldi berdi ishi bo'lib qoladi. Ayrim joyda mahrni to'lash kerak bo'ladi, ayrim joyda uy anjomlarini berish kerak bo'ladi. Er va xotin o'rtasidagi nizolarda ko'pincha moliyaviy muammolar bo'ladi. Nima bo'lsa ham har bir nizoda moliyaviy masalalar rol o'ynaydi. Qulaylik va yengillik yaratib berish usulini har bir joyda ozma ko'pma qo'llash kerak bo'ladi. Oilaviy nizolarda ham naqd pulni olish oldi berdi munosabatlarida ham ko'pincha pul talab qilinadi. Oilaviy masalalarda men aytib o'tganimdek, mahrni ado etish mavjud. Bu ham erning zimmasiga albatta bir qarzdir. Biroq ba'zida qiz tomoni o'g'il bolaning imkoniyatidan ko'proq mahrni tayinlab qo'yishadi. Endi bir tomondan o'g'il bola bu qarzni, ya'ni mahrni ado etishga majbur. Ikkinchi tomondan esa qiz tomon ham nohaqlik qilib mahrni ko'proq belgilab oladi, toki o'g'il bola bog'lab qo'yilsin. Shu qadar mahrni ado etish o'g'il bola uchun qiyin bo'ladi. Nafaqat ado etish qiyin, balki qurbi ham yetmaydi. Agar darul qazo o'g'il bolaning sharoitlariga qarab mahr pulini ozaytirib qo'ysa, unda ikkinchi tomon e'tiroz bildira boshlaydi. Shuningdek, to'g'ridan to'g'ri qarzning oldi berdi muomalalarida darul qazo vaziyatga qarab bo'lib to'lashga qaror chiqarsa, unda ham ikkinchi tomon e'tiroz bildiradi. Biz ahmadiylar dunyoga tinch totuv jamiyat to'g'risida xabar beramiz. Biz o'zimiz ham har bir ishimizda, jamiyatimizda tinchlikni o'rnatishga harakat qilishimiz kerak. Sahobalarning o'zaro munosabatlari qanaqa edi, uning bir ko'rinishi ushbu voqeada namoyon bo'ladi. Hazrat Abu Qatoda to'g'risida quyidagicha rivoyat uchraydi. U zot bir musulmon kishiga qarz bergan edi. U kishi o'z qarzini so'ragani unga borganida, u kishi yashirinib olar edi. Bir kuni u zot yana borganida, uning uyida ekinligi haqida o'g'lidan ma'lum bo'lgach, u zot tashqaridan chaqirib shunday dedilar: men bilib oldim, siz uydasiz, shuning uchun endi yashirinishning foydasi yo'q, tashqariga chiqib men bilan gaplashing. U kishi tashqariga chiqqanda u zot u kishidan bekinishning sababini so'radilar. U shunday dedi:
Dar haqiqat, şu konularda minin kulum kıska, maliyavi ahvalım açar, minin hiç narsam yok, şu bilan birgalikda, bala çakım hem köp, ularının çıkımlarını hem kotarış gerek. Şunda Hazret Abu Qatada radıyallahu anhu, kanday aytgan bolsangiz, haqiqatan shunday ma dedilar. U kishi dedi, ha, xudoga qasamki, mening ahvolim xuddi shunday. Shunda u zot radhiyallohu anhu uning to'liq qarzini kechib yubordilar. Ana shu munosabat mu'minlarning bir-biri uchun yumshoq muomala va mehr muhabbat tarqatuvchi munosabatdir. Shundan tinch tatu atrof muhit paydo bo'ladi. Ammo bunda qarzdor kishining ham sharoitlari tasvirlab berilgan. U o'jar va pulni bosib oladigan kishi emas edi. Aksincha, men qarzni ado etolmayman degan xijolat hissi bor. Shu sababdan u bekinib yurar edi. U men to'lamayman deb aytgani yo'q. Bugungi kunlarda umuman buning aksi muomalalar ham yuzaga chiqadi. Kishilar qarz olishib, keyin biz olmaganmiz deb isbotlashga ham urinishadi. Demak, tinch tatuv jamiyat ikkala tomonning munosabatlari bilan o'rnatiladi. Ya'ni qarz bergan kishi tomonidan sharoit hamda qulaylik yaratib berish va qarzdor kishi tomonidan mas'uliyatni his qilish va qarzni ado etish to'g'risidagi tashvishlanishdan iboratdir. Demak, Hazrat Masihi Ma'ud alayhissalomga bayat qilganimizdan keyin bizda shunday his tuyg'u paydo bo'lishi kerak. Darul qazo birovga sharoit va yengillik bersa yoki bermasa, qarzni to'lashga majbur qilsa yoki qilmasa, o'z haqqini oladigan kishi o'zining muloyim his tuyg'ularini izhor etishi kerak. Qarzini uzadigan kishi mas'uliyatni his qilib, uni ado etishga qattiq harakat qilsin. Birovning haqqini ado etmaslik, so'ngra qaysirlik munosabatida bo'lish to'g'risidagi bir voqeani Hazrat Muslihi Ma'ud radhiyallohu anhu bayon qilganlar. U zot radhiyallohu anhu shunday deydilar: Qodiyonda bir kishining uyi to'g'risida nizo bor edi. Uyini ijaraga olgan kishi uning uyini bo'shatib bermas edi. Uy egasi Qodiyonda yashamay, armiyada xizmat qilar edi. Yil mobaynida sanoqli kunlar uchun Qodiyonga kelib turar edi. Hazrat Muslihi Ma'ud radhiyallohu anhu shunday deydilar: Men unga dedim, siz armiyada ishlaysiz, faqat 15-20 kun uchun Qodiyonga kelasiz. Shuncha muddat siz mehmonxonada ham, daroz ziyofatda ham yoki biror do'stingiznikida ham yashay olasiz. Shu yerda uylar tanqis, agar siz sanoqli kunlar yashashingiz uchun ijaradorni uydan chiqarsangiz, u ko'p qiynaladi. Qarang, sahobalar tashqaridan kelgan kishilarga o'z mol-mulklarini ham berib qo'yganlar. Siz 10-15 kun yashash uchun 11 yarim oy yashaydigan kishini uydan chiqarmoqchisiz. U zot radhiyallohu anhu deydilar: Mening bu so'zlarim unga qattiq ta'sir qildi. U shunday dedi: Huzur, sizlar to'g'ri aytasizlar. Uni qiynash mening xatomdir. Biroq u ijaradordan ham so'rab ko'ringlar. U o'tgan 8-9 oydan beri uy ijarasini to'lamagan. Shu sababdan men uyni bo'shatirmoqchiman. Hazrat Muslihi Ma'ud radhiyallohu ta'ala anhu deydilar: Shunda men unga dedim, o'rinli sabab bor.
sizning hech aybingiz yo'q. Ayb bu masalani taqdim etgan kishinikidir. U kishi qancha oydan beri ijara haqqini to'lamaganligi haqida aytib bermaydi. U zot roziyallohu anhu deydilar, o'sha payt mening ahvolim nihoyatda qiziq edi. Men uy egasining ko'nglini yumshatish uchun harakat qilgan edim. Ammo u aytib bergan narsaga menda javob yo'q edi. Ikkinchi tomon, agar uy haqqini to'lab qo'yganda edi, men albatta uni rozi qilib olgan edim. Shunda men xohlagan qarorimni chiqarganimda bu masala yechilar edi. Ijaradar kishi esa ijara haqqini ham to'lamagan. Shu bilan birgalikda uyini band qilib olishni ham xohlagan. U zot roziyallohu anhu shunday deydilar, mening o'sha paytdagi ahvolim bir pushtunning ahvolidek edi. Odamlarning aytishi bo'yicha u pashtun bir joydan agar kishi birovga kalima o'qitsa u jannatga kiradi degan so'zlarni eshitib olgan. U bir hinduni ushlab olib, kalima o'qi dedi. Hindu dedi, men hinduman, kalima bilan nima aloqam bor? Pashtun dedi, yo'q, o'qi, aks holda men seni o'ldirib yuboraman. Nihoyat hindu dedi, mayli, kalimani o'qit. Pashtun dedi, sen o'zing o'qi, men o'qitmayman. Hindu dedi, men kalima nimaligini bilmasam qanday o'qiy olaman? Sen musulmonsan, sen menga o'qit. Pashtun dedi, men o'zim bilmayman. Bugun qismatim chatoq, aks holda senga kalimani o'qitib jannatga kirar edim. U zot roziyallohu anhu deydilar, xuddi shunday men nasihat qilib uy egasining ko'nglini yumshatib qo'ygan edim. Ko'ngli yumshaganda u shunday so'zlarni aytdiki, mening kalimam havoga uchib ketdi. Agar ikkinchi tomon ijara haqqini ado etganda edi, men uy egasiga kalimani o'qitib olar edim. Demak, mo'minlar o'zaro bir-birlarining haqlarini ado qilishda faol bo'lishlari kerak. Bu faqat bitta voqea emas, bunga o'xshagan ko'pgina voqealar mavjud. Shuning uchun masalalar darul qazo yoki zamon xalifasi oldiga taqdim etilganida barchasi rostgo'ylikka asoslanish lozim. Aks holda zamon xalifasi ham biror gapni aytgandan so'ng xijolat chekishiga to'g'ri keladi. Uni ham xijolat chekishidan saqlash kerak. Bugungi kunda ham men aytib o'tganimdek ko'p masalalar shundayki, agar haq oladigan kishining munosabatini biz yumshatib olsak ham haqqini ado etadigan kishining muomalasi bu ishni nihoyasiga yetishiga yo'l qo'ymaydi. Yana bizga yengillik berilmadi deb shikoyatlar ham qilishadi. Go'zal jamiyatni o'rnatish uchun qanaqa narsalar kerak? Go'zal jamiyat qanaqa bo'lishi kerak? Tortishgan ikkala tomon bir-birining haqlarini qanday ado qilish kerak? Bu haqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ba'zi farmonlarini taqdim etaman. U zot sallallohu alayhi vasallam o'zaro munosabatlarda yengillik paydo qiluvchi kishi uchun duo qilib shunday deydilar: sotganda, xarid qilganda, qarz va hokazani talab qilganda olijanob bo'lgan kishiga Alloh marhamat ko'rsatsin. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qulaylik yaratguvchi kishilarga xushxabar berib va boshqalarni rag'batlantirib shunday deb marhamat qiladilar: Alloh taolo bir kishini jannatga kirgizdi. U kishi xarid qilganda, sotganda, qarz berganda va qarzni talab qilganda sharoitlar yaratib berar edi. Faqat ana shu narsa evaziga uni jannatga kirgizdi.
Yana bir rivayetde kora uzat sallallahu aleyhi ve sellem kimke kam bağlının karz uzuş muddatını uzaytırıp koysa ya ki keçip yubarsa hiç kandı soya bulmaydıgan kunda yani kıyamatta Allah Ta'ala onga arş ostadan soya ata etadı dediler. Uzat sallallahu aleyhi ve sellem bir kişinin mağfiret etleşini zikr kılıp şunu dediler. Bir tadbirkar kişi adamlarga köp qarz berib turar edi. Va xodimlariga imkoniyati bor odamga nisbatan muruvvatli va bag'ri keng bo'linglar. Qiynalib qolgan odamning qarzini kechib yuboringlar. Ehtimol Alloh taolo bizni kechib qo'yar der edi. Chunonchi Alloh taolo uning bu ishi uchun gunohlarini kechib mag'firat qildi. Demak, kimda imkoniyat bo'lsa u iloji boricha sharoitlar yaratib berishi kerak. Talash tortish va sudlashib o'z vaqti hamda pulini zoya qilmasligi kerak. Islom faqat qarz beruvchi va o'z haqqini oluvchi kishining sharoit yaratib berishini aytmaydi. Aksincha Islom bir go'zal jamiyatni barpo etib har bir guruhning e'tiborini uning burchlariga tortadi. Undan qalbdagi nafratlar uzoqlashib tinchlik o'rnatilsin. Shuning uchun haqni ado etuvchi kishiga ham ko'p nasihat qiladi. Hazrat Musleh Ma'uz roziyallohu anhu bir misolni taqdim etdilar. Shunday ko'p misollarga duch kelamiz. Kishilar hech qanday majburiyatsiz haqni ado etishda paysalga solishadi. Jamoat tizimi shunday kishilarning tarafini olmaydi va ololmaydi ham. Agar biz shunday kishilarga yordam bera boshlasak, unda haqlarni bosib oladigan kishilarga yo'l ochiladi va tinch totuvlik o'rniga jamiyatda fitna fasod paydo bo'ladi. Hazrat Masih Ma'ud alayhisalomning bayat shartlaridan bittasi men fitna fasoddan saqlanishga harakat qilaman degan shartdir. Chunonchi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shu haqda ham bizga ko'rsatma berganlar. Bir rivoyatga ko'ra u zot sallallohu alayhi va sallam badavlat kishining qarzini omonatini va birovlarning haqqini berishda kechiktirishi zulmdir deb marhamat qilganlar. Agar sizlardan birovga kechiktiradiganning orqasidan tushish buyurilsa u kishi kechiktiradiganning orqasidan tushsin, ya'ni uni majburlab boshqalarning haqqi va qarzi ado qildirilsin. Bu yerda hech qanday yumshoqlik yoki qulaylikning keragi yo'q, zero uning qurbi yetadi. Hatto men aytib o'tganimdek, agar shunday qilinmasa unda haqni bosib egallab oluvchilarda yanada dadillik paydo bo'la boshlaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir joyda shunday deb marhamat qilganlar: qarzdor kishining qarzini ado etishda kechiktirish, faysalga solish uning obro'sini va jazosini inobatga oladi. Demak, jamoat tizimining burchi shuki, haqni bosib oluvchi shunday kishilarni agar gapga kirmasalar, jazolasin. Darul qazo chiqargan qarorlarga bo'ysunmaydigan hamda haqni bosib oluvchilar jazolanganlarida biz bilan yumshoq muomala qilinmadi deb shoqin so'ron ko'tarmasliklari kerak. Alloh taolaning payg'ambari sallallohu alayhi va sallam uni jazolash ixtiyorini jamoat tizimiga berganlar. Davlat qonuni ham shunday kishilarni jazolaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqni ado etmaydigan kishilarni shunday deb qo'rqitganlar: kim odamlarning mollarini qarzga olib uni ado etishni iroda qilsa, Alloh undan yordami bilan ado etadi. Kim yo'q qilishni niyat qilib olsa, Alloh uni yo'q qiladi. Demak, agar niyat xolis bo'lsa, unda Alloh taolo sharoitlar ham yaratib yoki qarz bergan kishining
qalbida yumshoqlik his tuyg'ularini paydo qilib qo'yadi. Ammo agar qarzdorning niyati xolis bo'lmasa, unda Alloh taolo ham uni jazolaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam umuman qarzdor kishi agar uning mol-mulki yoki puli qarz uchun yetarli bo'lmagan bo'lsa, uning janozasini o'qitmasidilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qarzdan saqlanish uchun duo qilar edilar. Hatto payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qarz va kufrni jamlab qo'yganlar. Rivoyatga ko'ra bir sahoba, men payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning men kufr va qarzdan Alloh taolaning panohini so'rayman deb aytganlarini eshitganman dedi. Yana bir kishi, yo Rasululloh, qarz masalasi kufr bilan teng qilinadimi deb so'raganida payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ha deb javob qaytardilar. Hazrat Oyisha radhiyallohu ta'ala anhaning rivoyat bu masalani yanada izohlab beradi. U zot radhiyallohu anha quyidagicha rivoyat qiladilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam namozda, ay Alloh, men gunohlardan va qarzdan sening panohingni tilayman deb duo qilar edilar. Bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga, yo Rasululloh, siz qarzdan Alloh taolaning panohini ko'p tilaysiz dedi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam, qarzdor kishi gapirganda yolg'on gapiradi, va'da qilib unga vafo qilmaydi deb marhamat qildilar. Demak, shu sababdan panoh tilash kerak. Qo'ldan kelishicha qarz olishdan ham saqlanish lozim. Agar kishi qarz olgan bo'lsa, unda uni to'lashga ham intilish kerak. Haq huquqlarni ado etish ham qarzni ado etish qabidir. Uni ado etishda ham jiddiylik ko'rsatish kerak. Darul qazoning qarorlaridan keyin haq huquqlar va qarzni kechirish kerak bo'lsa, unda ikkinchi tomondan kechirilishi lozim. Haqqi to'lanishi kerak bo'lgan kishi o'z haqqini kecha oladi yoki unga yengillik bera oladi. Demak, jamoat a'zolari bunga ko'p diqqat qilishlari kerak. Birinchi xalifa radhiyallohu anhu qarzlarni ado etish haqida bir yo'lni aytib berganlar. Qarzdorlar bunga amal qilib ko'rsinlar. Ko'p kishilar menga ham qarzlari to'g'risida yozishadi. Birinchi xalifa radhiyallohu anhu shunday deydilar: birinchidan, ko'proq istig'for qilinglar. Ikkinchidan, isrof garchilikni tark etinglar. Odamlarning aksariyati isrof garchilik uchun qarz olishadi. Ular o'z xohish istaklarini ko'paytirayotgan bo'ladilar. Uchinchidan, bir tin bo'lsa ham pul topilsa, qarz bergan kishiga to'lab qo'yinglar. Ya'ni agar ozgina daromadlar bo'lib tursa, o'zlaringizning chiqimlaringizdan qancha qolsa, uni qarzga ado etib qo'yinglar. Bo'lib beringlar yoki jamlab turinglar. Pulni tejab, o'zini qiynab qarzni ado etish kerak. Ba'zi kishilar hayu havasga berilib qarz olishadi. Bu isrof garchilikdir. Bir kishi menga, menda mashina bor, biroq falon mashina menga ko'proq yoqadi, pulim yo'q, men bankdan qarz olib u mashinani sotib ola olamanmi deb yozdi. Inson agar bir marta qarz olsa, keyinchalik qarzlarga botib ketaveradi. Demak, behuda hayu havaslardan saqlanish kerak. Shuningdek, ko'p kishilar tijoratni boshlaganlar, tajribalari yo'q, yosh, tijorat nomi bilan odamlardan pul oldilar. Tajribasizlik tufayli to'liq tijorati yo'q bo'ldi. O'zlari ham bankrot bo'ldilar, odamlarning pulini ham barbod qildilar. Shunday kishilar ehtiyot bo'lishlari kerak. Pul bergan kishilar ham
o'ylanib turib qarz berishlari lozim. Aks holda keyinchalik shikva shikoyatlar paydo bo'lib, sudlashishga to'g'ri keladi. Zero ularning puli ham barbod bo'ladi va kimga qarz bergan bo'lsa, u kishi ham ba'zida fitna va yomon niyat sababli shunday qilayotgan bo'ladi. Shu sababdan sudlashib, xor va sharmanda bo'lishadi. Nima bo'lganda ham biz bu narsalardan saqlanishimiz kerak, toki tinch totuv jamiyat bizda barpo etilsin. Alloh taolo bizga o'z hayotlarimizda haqiqiy mo'minlarning tusini paydo qilishga kuch quvvat bersin. Biz tinch totuv jamiyatni barpo qiluvchi bo'laylik. Biz Qur'oni Karim zikr qilgan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam e'tiborlarimizni qaratgan va Hazrat Masihi Maud alayhissalom bizdan kutgan oliy axloq me'yorlarini o'z hayotimizga tatbiq etuvchi bo'laylik. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم